irrasional tensizliklər. Mana bu tensizliyini qaraylıq. Bir de x ildiz astıda kelyapti. Agar tensizlikdə x ildiz astıda, yani normalim ildiz astıda keladigan bolsa, bunda tensizlik irrasional tensizlik deb yuritilardi. Bunda tensizlik qanday yechiladi? Mana bu tensizlik. Bir de a birorta son. Bir de ikkita holni qaraymiz. Birinchi hol a kichik 0 dan, ikkinchisi a katta yoki teng 0 dan. Agar a 0 dan kichik bo'lsa, u holda buni yechimi fx katta yoki teng norm tengsizligini yechimi bilan bir xil bo'ladi. Chunki bu holda mana chap tomon manfiy emas, va o'ng tomon manfiy. Manfiy o'ng chap tomon esa musbat yoki 0 ga teng. Demak, tengsizlik doim bajariladi. Faqat biz aniqlanish sohasini hisobga olishimiz kerak. Ya'ni mana bu tengsizlikni yechishimiz kerak. Agar a katta yoki teng 0 bo'lsa-chi, u holda bu holda biz tengsizlikni kvadratga ko'tarishimiz mumkin. Va quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. Fx katta a kvadrat. Hop, tengsizlikni bu yerda bitta qoida bor. A katta b. Mana bu tengsizlikni biz qachon kvadratga ko'tarsak bo'ladi? Kvadratga ko'tarib ekvivalent tengsizlikni olamiz. Agar bular manfiy bo'lmasa, kvadratga ko'tarsak yana shunga ekvivalent bo'lgan tengsizlik hosil bo'ladi. Ha, agar bir tomoni manfiy bo'lsa, masalan 5 katta minus 7 dan, bu tengsizlik to'g'ri. Agar kvadratga ko'taradigan bo'lsak, 25 katta 49. Biz mana bu noto'g'ri tengsizlikka kelib qolamiz. Demak, bir tomon manfiy bo'lganda biz kvadratga ko'tara olmaymiz. Kvadratga ko'tarish uchun bu sonlar musbat yoki 0 ga teng bo'lishi mumkin. Faqat shu holdagina kvadratga ko'taramiz. A manfi bo'lgan holda birdaniga aniqlanish sohasini topib qo'yaveramiz. Chunki bu tomon manfiy emas, u tomon manfiy. Mana bu tengsizlikni yechimi bilan bir xil bo'ladi. Xo'p, bu holda aniqlanish sohasini yozmaymizmi? Fx katta yoki teng 0 deb yozmaymizmi? Yo'q, bu ortiqcha. Chunki a kvadrat katta yoki teng 0, shu sababli fx manfiy bo'la olmaydi. 0 dan katta, 0 dan katta bo'ladi bu yerda. Xo'p, misol ko'ramiz endi. Shunday qilib, mana bu tengsizlikni yechish uchun ikkita holni qarar ekanmiz. Bu a soniga qarab turib, agar manfiy bo'lsa, mana bu tengsizlikni yechamiz. Katta yoki teng 0 bo'lsa, mana bu tengsizlikni yechamiz. Va mana bu yerda a ning o'rnida minus 1 kelyapti. Fx ning o'rnida mana bu ifoda kelyapti. Demak, a manfiy, o'ng tomon manfiy. Demak, mana bu tengsizlikni yechishimiz kerak. 8 minus x taqsim x minus 18 katta yoki teng 0. Buni oraliqlar usuli bilan yechamiz. Buning uchun kasrni sur'atini 0 ga tenglaymiz. Bundan x teng 8 ekani kelib chiqadi va makhrajni 0 ga tenglaymiz. X teng 18 ekani kelib chiqadi. Bu sonlarni sonlar o'qida belgilaymiz. Yana ikkita son 1 2 1 2. Demak, sonlar o'qi 3 ta oraliqqa bo'lindi. Mana bu son 8, ikkinchisi 18. Belgiladik. 18 makhrajdan topilgani uchun biz buni chiqarib tashlaymiz. Chunki makhraj x 18 ga teng bo'lishi mumkin emas. Aks holda 0 bo'lib qoladi makhraj. Shunday qilib sonlar o'qib 3 ta oraliqqa ajraldi. Biz bu oraliqlarni ishoralarini topamiz. Birinchi oraliqni ishorasi. Buning uchun bu oraliqdan birorta son olamiz. Masalan x teng 20. 20 ni x larni o'rniga olib borib qo'yamiz. Va mana shu ifodaning ishorasini topamiz. 8 minus 20. 8 minus 20. Manfiy. Qanday son chiqishini ahamiyati yo'q. Bizga muhimi ishorasi kerak. 20 minus 18. 2 musbat. Manfiy sonni musbat songa bo'lsak, manfiy son chiqadi. Demak, mana bu oraliqning ishorasi minus ekan. Navbatdagi oraliq 8 18. Bu oraliqda ham birorta son olamiz. Aytaylik x teng 10. 10 ni yana x ning o'rniga olib borib qo'yamiz. 8 minus 10. 8 dan 10 ni ayirsak, manfiy son. 10 minus 18 yana manfiy son. Minusni minusga bo'lsak, plus chiqadi. Demak, bu oraliqning ishorasi plus ekan.
Navbatdagi oraliq. Bu oraliqdan x teng 0 ni olaylik. Hisoblash soddaroq bo'lsa bizga yaxshiroq bo'ladi. 0 ni qo'yamiz x ning o'rniga. 8 minus 0 musbat, 0 minus 18 manfiy. Musbatni manfiyga bo'lsak, manfiy chiqadi. Shunday qilib oraliqlarning ishoralarini topib chiqdik. Bizda tengsizlikda katta yoki teng 0 bu degani plusli oraliqni olishimiz kerak. Shunday qilib javob mana bu oraliq bo'ladi. Javob 8 dan 18 gacha. 8 to'plamga kiradi, 18 kirmaydi. 18 dan 18 gacha. Xo'p, endi savol, mana bu yerda minus 1 ni o'rnida 0 bo'lsa, 0 bo'lsa nima bo'lardi? 0 bo'lsa, mana 0 ga teng bo'lgan hol mana bu yerda. Yana kvadratga ko'tarardik-da, mana a ni o'rnida 0 bo'lardi. Ya'ni biz fx katta 0 tengsizligini yechgan bo'lardik. Agar 0 bo'lsa. Va mana bu yerda tengsizlik tenglik belgisi bo'lsa-chi, tenglik belgisi bo'lsa ham xuddi shu mulohaza o'rinli. Tenglik belgisi bo'lsa ham a 0 dan kichik bo'lgan holni alohida ko'ramiz. Mana bu yechim bo'ladi. 0 dan katta bo'lganda, katta yoki teng 0 bo'lsa, u holda kvadratga ko'taramiz. Va navbatdagi tengsizlik mana bu tengsizlikni ko'ramiz. O qaysi holga tushadi? A bu yerda musbat. Mana bu holga tushyapti. Katta yoki teng 0 holga tushyapti. Fx ning o'rnida mana bu ifoda kelyapti. Demak, bu holda biz kvadratga ko'tarishimiz mumkin tengsizlikni ikkala tomonini. X kvadrat minus 3x katta yoki teng 4. Tengsizlikni hosil qilamiz. 4 ni chap tomonga o'tkazamiz. X kvadrat minus 3x minus 4 katta yoki teng 0. Endi ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Buning uchun biz chap tomonni 0 ga tenglab, uni ildizlarini topamiz. V teoremasiga teskari teoremaga ko'ra, buni ildizlari minus 1 va 4. Chunki ularni qo'shsak 3 chiqadi, ko'paytirsak minus 4 chiqadi. Demak, bu ifoda quyidagicha ko'paytiruvchilarga ajralar ekan. X minus minus 1, x plus 1, x minus 4. Katta yoki teng 0. Shu ikkita sonni sonlar o'qida belgilayman. Mana ular minus 1 va 4. Va bu yerda tenglik belgisi bor. Bu sonlar yechim bo'ladi. Yechimga kiradi. Endi oraliqlarni ishoralarini topamiz. Yana bu oraliqlardan biz sonlar olamiz. Masalan, bu 4 dan katta son. Ixtiyoriy son olamiz. Uning ahamiyati yo'q. Masalan, 10, 100, 1000 va kichikroq son olsak yaxshi. Masalan, 10 olaylik. 10 plus 1 musbat. 10 minus 4 musbat. Plus ko'paytirib plus, plus bo'ladi. Bu oraliqdan x teng 0 ni olaylik. 0 plus 1 musbat. 0 minus 4 manfiy. Natija manfiy chiqadi. Demak, bu oraliqning ishorasi manfiy ekan. Endi navbatdagi oraliqdan qaraymiz. Mana bu oraliq x teng minus 3. Minus 3 ni qo'ysak, minus 3 qo'shib 1, minus 2. Minus 3, minus 4, minus 7. Bizga ishorasi muhim. Ko'paytiruv minus. Minusga minus, plus bo'ladi. Demak, mana bu oraliqning ishorasi plus ekan. Tengsizlik yechildi. Katta yoki teng 0 dan. Demak, mana bu katta yoki teng 0 bo'lsa, plusli oraliqlar yechim bo'ladi. Mana bu oraliq va mana bu oraliq. Shunday qilib javob. Endi javobni yozamiz. Minus 8 dan minus 1 gacha. Va 4 dan plus 8 likgacha.